Jasadning 87% kuygan. Shaxsiga oydinlik kiritishning imkoni bo'lmadi. Endi bor umidimiz tibbiy ekspertizadan. Unda ham yoshi, bo'yi hamda jinsini aniqlay olishimiz mumkin xolos. O'sha ma'lumotlar bilan ham ancha-muncha natijaga erishish mumkin. Siz yo'qolganlar haqidagi arizani qaytadan o'rganib chiqing. Birortasining tashqi belgilari marhumnikiga to'g'ri kelib qolishi ham mumkin. Tushunarli. Keyin voqea joyini qaytadan o'rganish ham kerak bo'ladi. Marhumga yoki jinoyatchiga tegishli biror dalil topilishi ham mumkin. Jinoyat ishsiz ketmaydi-yu. Ha, darvoqa. Mana buni siz ham ko'ringchi. Ko'zoynak. Yaxshi topilma. Minus ekan-a? Buni tashqi ko'rinishidan egasi ancha yosh va o'ziga ancha ishonchli bo'lganga o'xshaydi. Va albatta unda barmoq izlari ham bo'lish kerak. Bu ishimizni osonlashtiradi. Faqat endigi savol bu topilma kimga tegishli? U yerga borganda yon atrofdagi yo'llarni ko'zdan kechiring. Unda mashinani izlari qolgan bo'lishi ham mumkin. Bu orqali mashina rusumini aniqlash ham oson bo'ladi. Xullas nima bo'lgan taqdirda ham hozir ekspertlarimizning xulosasiga tayanamiz endi. Shunday qilib mayiz furushman. Deng? Что это? Bu nima degani? Bumi? Mayiz olib kelib sotadigan odamlarni shunaqa deydi. Axir o'zingiz hozir quruq mevalar bilan shug'ullanaman dedingiz-ku. De, shunaqami? Sizlarda bilasizmi, juda ham ajoyib mevalar bor. Lekin siz ulardan ajoyib. Uyingiz shinamgina ekan. Arendasi ham yaxshiginadir-a? Да, ничего. Вот, сизларда по-узбекскому это арзимаган пул. Уйленгенмы сиз? Это так важно? Йок, озым. Шунчаки кызыктым. Ажырашканмы? Ikki marta. Ну вот, знаете, мен билан яшаш қийин. Очень трудно. Шундай оқ кўнгил инсон билан ажрашиш. Нима десам экан? Ахмоқлик-ку. Что это оқ кўнгил? Это добрый. Xullas, shunaqa. To'g'rimi? Oldik. Siz uchun. Ha. Endi men keta qolay. Bugunchalik. Kuda? Uyga. Yaxshi ziyofat bo'ldi. Endi ketishim kerak. Для вас у меня есть сюрприз. Bugunchi qolsangiz bo'lardi. Nima ekan? Qolsangiz ko'rsataman. Sizga yoqadi. Ну, пожалуйста. Mana shu mashina. 2 kundan beri shu holatda turgan emish. Menimcha bu kecha topilgan murdaga tegishli. Taxminingiz o'rinli. Bu haqida kim xabar berdi? O'sha mahallada faoliyat olib boradigan shaxsga noziri. Mashinani ko'zdan kechirdingizmi? Qon dog'lari, hujjatlar, shubhali buyumlar, portlovchi moddalar bor yo'qligini tekshirdim. Bundan tashqari barmoq izlari qolishi mumkin joylarda ehtiyot bo'lib ishladim. Tushunarli. Bu yog'i
ekspertiza xodimlarining ishi. O'rta boshliq, baloniga nima deysiz? Jasad topilgan yerdagi izlarga to'g'ri keladimi? Tekshirib ko'rdingizmi? O'xshash, raqam orqali tegishli joyga so'rovnoma yubordik. Xo'sh. Xo'p, unga ko'ra mashina Qosimov Sanjarga tegishli. U bilan bog'lanishning imkoni bo'lmadi. Menimcha, telefon raqamini o'zgartirgan. Shuning uchun yashash manziliga biz odam jo'natdik. Sizningcha topilgan mashina jasad egasiga tegishli bo'lishi mumkinmi, nima deysiz? Balki. Ekspertiza xulosasi chiqsin-chi, qani? Kutib o'qamiz unda. Albert. Albert. Şu. Hay, uyğun. Men ketyapman. Хорошо. Hammang bir ko'rsam. Стой, стой. Сюрприз инстан чыкты ки. На, держи. Это для тебя. Энди шарт эмас. Бүгүнкү түн жүдө эм сюрпризли болду. Менге жокуп калдың. Ништесиге бунокасына сого кылгансың? Faqat senga. Bu mamlakatda. Ну какая разница? Странное что ли? Ну, возьми. Yo'q, buni ololmayman. Kechirasan. Menga biror narsasi kerak emas. Xayr. Ey, stoy a. Сахло. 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 Voqea joyidan topilgan ko'zoynakdagi barmoq izlari milliy ma'lumotlar bazasidan chiqmadi. Shuning uchun biz topilgan namunalarning barchasini xorijlik hamkasblarimizga yubordik. Xo'sh. Unga ko'ra jasad xorijlik fuqaro Albert Sokolovga tegishli. Mamlakatga kirish chiqish qaydnomalarini o'rgandik. U yerda u deklaratsiyada kelishdan maqsad savdo sotiq bilan shug'ullanish deb yozgan. Va mamlakatimizga bu 5-chi tashrifi ekan. Darvoqa mashina egasi topildimi? U Sanjar Qosimov ekan. Mashinasini 2 oy avval ijaraga bergan. Isbot tariqasida u bilan tuzilgan notarial hujjatni ham bizga ko'rsatdi. Menga qarang, siz ikkalasi o'rtasida kelishmovchilik bo'lganmi, bo'lmaganmi? Shuni aniqlang. Xo'p. Har ehtimolga qarshi marhumni yashash manzili bilan ham biz qiziqdik. Ya'ni mehmonxonalar, hostellar, ijaraga beriluvchi uylar. Va ma'lum bo'ldiki, marhum oxirgi 2 oy davomida 6-chi kvartal, 2-chi dom, 17-chi xonadonda istiqomat qilgan ekan. Tushunarli, demak, yashash manzilini tekshirish kerak. Shu ishga hoziroq kirishing qasdanimi, kelishdikmi? Qanchada bo'lib qoladi? Алло. Алло. Чё ты? Мендан хафамсың? Йо, шунчак ишларым көпөйүп кетти. Да. Сендан бир нима сурамокчу эдим. Этот уйны калатыны көрмөдүң? Йок, көрмөдүм. Балки маслида бирөр жерге түшүрүп койгандырсың. Да, болушу мүмкүн. Яңгы орнатаман шекилли. Яңгы? Бекорго авара болушу нима кереги бар? Уй эгесинен сурап көрүүчү нускасы болушу керек. Чу, чунмадым. Унда нусласы нима кылады?
Bizda shunday qilinadi. Har ehtimolga qarshi nusxasi egasi turadi. Bir gap bo'lar. Xo'sh, bugun kelmaysanmi? Vaqting bo'lmasa. Bor. Balki hozir borarman. Juda soz. Men uydaman. Kelaver. Senga bozordan bu narsa kerak emasmi? Sen keraksan. Hozir yetib boraman. Nech pul bo'ldi? Uyga o'g'ri tushgani aniq, chunki narsalar tartibsiz. Shkaflar ochilgan. Eshik esa uxlanmagan. Uy egasi marhumni yolg'iz yashaganini aytdi, dedingiz, to'g'rimi? Ha, u yerda ayol kishi, balkim bir necha ayol kishi bo'lgan. Topilmalarni o'rganamiz, lekin meni boshqa narsa o'ylantiryapti. Ikkita xonadagi sigaret qoldiqlari ikki xil. Qutilar ham. Demak, chekuvchi ikkita bo'lgan. Agar birida lab bo'yog'i bo'lganda ham biroz tushunarli holat bo'lardi. Lekin bitta odam ikki xil sigareta chekishi ham mumkin-ku. Bu kamdan-kam holatlarda ro'y beradi. Qarang, sigaretlardan biri o'ta kamyob va qimmat, ikkinchisi esa o'ta arzon va ko'p uchraydigan. Shu uy. Ehe. Ha. Shohona uyni qayerdan topding? Yoqdimi? Yoqdi. Uzumini yegin-u, bog'ini surishtirma. Suv ichasanmi? Ichaman. Kamida 600 dollarga arendaga bersa bo'ladi. He. Bu uy dugonam uyi. Hech narsaga ko'zingni olaytirma. Tegimma, tushundingmi? Ma. 5-10 kunda kelib qoladi. Hozir Dubayga ketgan. Bu uyni sotsang bormi? Ehe. Pul tegida qolasan. Xotiroma. Bo'ri o'zinikini olamaydi. Siz bo'ri bo'lib qoldingizmi hali? Voy. Nima? O'xshamayman? O'xshamaymanmi? Har holda o'tgan ketganga dumingni likillatib chopishingdan xulosa qilsak bo'ladi. Chiroqingni. Yurgan bo'lsam, pulini berganman. Narroq tur. Hech kimga muttahamli joyim yo'q. Bo'ldi, xo'p. Ha, bizning qarzimiz nima bo'ldi? Qo'ysang-chi, kelib-kelib mendan pul olasanmi? Bu yo'q, dehqonchilik bo'lsa. Shuncha klient top berganimga rahmat desang-chi. Hey, pulini to'lagan. Xo'pmi? Bugun ham tom suv oqmoqchimisan? Yo'q. Ataganim bor. Bu rostanam dugonangnikimi? Balki o'ziniki. Balki yeriniki, bilmasam. Mandan nimanidir yashiryapsan. Aldama. To'g'risini gapir. Senga hisob berishga majbur emasman. Bo'pti. Kirarsan, hech narsaga teginma. Shahloxon. Marhum yashagan kvartiradan sizga tegishli bo'lgan izlar aniqlandi. Qolaversa siz marhum bilan yaqin munosabatda bo'lganingiz ham o'z isbotini topdi. Tan olaman. Lekin uning o'limida meni hech qanaqa aloqam yo'q. U xonadondan yo'qolgan narsalarchi? Bilmasam, bu haqida sizdan eshitibman. Nima eshiting? Xo'p, 3-4 kun avval tungi soat 22:00 noma'lum mashina o'sha xonadan oldiga kelib to'xtagan. U yerdan bir notanish kimsa va siz, ya'ni mashinadan tushgansiz. Marhumni uyiga kirib ketgansizlar. Biroz vaqtdan so'ng u yerda
qimmatbaho buyumlarni mashinaga ortganingizni ko'rgan guvohlar bor. Kim? Kim aytdi sizga bu cho'pchakni? Guvoh o'z ismi-sharifi sir bo'lib qolishini xohladi. Bo'lmasa o'zingizlar to'qib chiqaryapsizlar. Men u uyga 2 haftadan beri borganim yo'q. Lekin u xonadonda aniqlangan izlar ancha yangi. Qolaversa u yerda notanish kimsaga tegishli bo'lgan izlar ham bor. Ya'ni marhumni DNKsi bilan ular to'g'ri kelmayapti. Xo'sh, kim edi u? Aytingchi. Men bu odamni tanirsan? Profiliga kirib, rasmlarini ko'rib chiqdim. Lokatsiya, gullar, oxirgi qo'yilgan postlar. Xullas, u bilan gaplashib yurganingni sezib qoldim. Hattoki bitta rasmda seni yuzingni yarmi ham ko'ringan. Ko'zlaringdan tanidim. Esimni yo'qotsam ham ko'zing esimdan chiqmaydi. To'g'ri topibsan, janob Qisquvar. Qisqasi, u meni o'zi bilan olib ketmoqchi. Serbiya. Ha, bu yog'i Xorazqan chetelniki desa, yotib olib yalash ekanda. Og'zingga qarab gapir. Men bular ermakka qilayotganim yo'q. Xo'p. Bu yerda qoldim ham deylik. Kelajagim nima bo'ladi? Kim menga uylanadi? Sen uylanasanmi? Biror beva xotini o'lgan chiqib qolar. Adashasan. Hatto o'sha ham yo'q menga. Bu yog'iga yoshim 30 dan oshadi. Hademay bozoram kasot bo'ladi. 40 dan oshgan buzuqqa itam qayrilib qaramaydi. Undan keyin bola chaqaman bo'lmasa, qarindoshlarim yuzoq urib ketgan. Tayinli hunarim ham yo'q. Bu yerda qolib nima qildim? Shuning uchun unga osilib ketmoqchiman de. O'zi u rozimi? Unga meni qanaqaligimda ahamiyati yo'q. Baribir. Bu ishing menga yoqmadi. Shunday qilib ular o'rtasidagi munosabat sizga yoqmagan va siz Sokolovni joniga qasd qilgansiz, to'g'rimi? Yo'q, adashyapsiz. Men qo'limdan odam o'ldirish kelmaydi. Bosqinchilik qilish kelar ekan-ku? Xo'sh, sizga hammasini tushuntirib beraman. To'g'ri. O'sha uyga borganim rost. Bir ikki marta Shahlo bilan o'sha yerda ko'rishdik. Lekin nima desam, o'sha chet elini umuman ko'rmaganman. Yo'q. Balki yana bir marta o'ylab ko'rarsiz. Gapim rost. Yo'qolgan narsalarchi? Ba'zilarini sotayotganingizda qo'lga olinganingizchi? Ularni to'g'risini aytsam, avvaliga olish niyatim bo'lmagan. Nima gaplar o'zi? Ishlaring yaxshi ketyaptimi? Хорошо. Нормально. После завтра чуда катта партия юк оп келаман. Хаммаси майез туршекми? Ну да, основном он так. По-моему, бошқа келмасам керак. Хо. Бирге кетарканмизди. Не знаю. Нима бўлди? Бирон нарсани яширибсанми мендан? Альберт, гапир, нима бўлди? Менимча, сенга тўғрисини айтадиган вақт келди. Ну, тушун, сени бошқа алдаб юра олмайман. Гапир, сенчи юрагим сиқмасдан нима бўлди? Ну, так, мени Сербияда оилам бор. Жена, двое детей. Ну, они меня ждут. Ну, прости. Узым вам сезгендым. Лекен. Алдаеп ман, де Альберт. Ну, это же не беда. Вахтымыз чоғ отты. Ну, мэге хафаса. А?
bu safar ham aldanganimga. Xayr. Alo, yo'ldosh. Qisqasi senda ish bor. O'sha kundagi kvartira bor-ku. Xullas, ko'rishganda aytaman. Har doim bir joyda ko'rishaylik. Tez yetib kel. Bo'pti. Shundan keyin kechroq bordik. Qo'lga kelishadigan narsalarni mashinaga joyladik. Keyin ketdik. Bor gap shu. U yerda 90 ming AQSh dollari ham bo'lgan. Yo'q, hech qanaqa pul ko'rganim yo'q. Shahlo olgan bo'lmasa, men olmadim. U yerda pul bo'lgani aniq, chunki marhum bundan 2 kun avval banklar va boshqa aylama yo'llar bilan barcha pullarni naqd qilib olgan. Qaydam, bunisidan xabarim yo'q lekin. Lekin Shahlo Nasirova pullardan aniq xabardor bo'lgan. Faqat buni o'zi tanlamayapti. Balki sizga ham bu narsa va'da qilgandir. Yo'q. Lekin o'zingiz bir o'ylab ko'ring. Shuncha pul turganda qayoqdagi bir arzonroq pullarni olgan bo'larmidik? Shartda pulni olib quyon bo'lardik-ku. Balki tergovni chalg'itmoqchi bo'lgandirsizlar. Obbo. Nega ishonmaysiz? Hech qanaqa pulni olganim yo'q, odam ham o'ldirganim yo'qman. Ey xudoyim, qaydan ham o'sha uyga bordim, ha? Men bu ishlarni tugatmoqchiman. Bu oxirgi ishim. Nimaga tinchlikmi? Hammasi yaxshi bo'lyapti-ku. Men oilam bilan Avstraliyaga ketmoqchiman. Bundan bu yog'iga tinch hayot kechirmoqchiman. Shunaqa degin. Bosga bu haqida aytdingmi yo? Нет. Пока он не знает. Hammasi yaxshi edi-yu, lekin sendek hamkorni qo'ldan boy berish achinarli-da. Ну да. Mashinada oxirgi yuklar bilan pullar turibdi. Shularni tarqatgach ketaman. Pul biroz kamroq. Qolgan yukni sotgach senga yuboraman. Хорошо? Yaxshi. Molni qachon olib chiqib ketmoqchisan? Zavtra ili poslezavtra. Shu desang, chegarada biroz muammo bo'lyapti. Yaxshi. Lekin ishni tezlatganing yaxshiroq, chunki Bos 1-2 kundan beri jig'ib yuron. Qachon Albert xabar berarkin, qachon Albertdan darak bo'larkin deb xoli jonimga qo'ymayapti. Bugungi rejalar qanday? Kvartiraga boraman. Pul yig'ish bilsang qiyin ish. Yotib dam olaman. Menga qara. Ish qochib ketmaydi. Bugun biror joyga borib mazza qilib ovqatlanmaymizmi, dam olib? Nima deysan? Ну ладно, согласен. Разумеется? Да, конечно. Кеттик онда. Хоп, Шкуров Фуркат, 1987 yil. Muqaddam bir necha bor ma'muriy javobgarlikka tortilgan, vaqtincha ishsiz. Mana shu joyi xato ketibdi-da. Sizdan anchamcha ishingiz bor. Sud ishi demoqchiman. Tushunmadim, sizlar meni nimaga bu yerga olib keldinglar? Siz qotillikda gumonlanyapsiz. Nima? Qotillikda? Shahlo Nasirovani tanisizmi? Yo'q, men hech qanaqa Shahlo Pahlonni tanimayman. Yo'ldosh Haydarovnichi? Yo'q, unaqa tanishim ham yo'q. Bo'ldimi, ketsam bo'ladimi? Balki Albert Sokolovni tanirsiz. Ismi tanish, xo'sh.
ishingiz xom Shukurov. Anchagina xom. Tushunmadim, siz nimaga shama qilyapsiz? Qotillikka. Qotillikka? Siz meni ayblashga biror bir isbot dalilingiz bormi? Bor albatta. Ko'rasizmi? Yaxshi. Mana buni ko'ringchi. Balki xotirangiz tiklanib qolar. Ko'rib turganingizdek, mashinaga bir nechta kameralar o'rnatilgan bo'lgan. To'g'ri, buni Sokolov ham bilmagan. Mashina egasi ehtiyot shart o'rnatgan kameralari bizni jinoyatni ochishimizga yordam bo'ldi. Ming la'nat. Jinursin hammasi. Bir begunoh odamni o'limiga sababchi bo'ldingiz. Nima? Buni hech kim bilmay qoladi deb o'ylaganmisiz? Kechirasiz-u. Albert siz o'ylaganchalik oppoq yigit emasdi. Masalan. Buni sizga aytib bera olmayman. Qachongacha? Xullas. Biz Albert bilan ancha yillardan beri birga hamkorlik qilardik. U mendan har kelganda 2-3 tonna quruq meva olib ketardi. Topishimiz yaxshi edi, daromad bor edi. Keyinchalik esa o'zimizni haqiqiy ishimizga qaytdik. Olib kirish, olib chiqish uchun quruq mevalar orasiga narkotik moddalarni solardi. Mayiz, quruq turshak, ba'zida yong'oqni ichiga ham solib o'tkazardi. Xullas bir kuni men bu ishlarni yig'ishtiraman, tashlayman degani menga yoqmadi. Va menda uni yo'qotish fikri uyg'ondi. Avvaliga uni olib borib, yaxshigina ichirdim. Ana undan keyin xullas qilgan ishimdan pushaymonman.